Qarshi tumani fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish bo'limi 1-toifali inspektori Lola Qarshiyeva yaqin kunlar orasida bu qadar jismoniy mehnat bilan shug'ullanmagan edi. Ozgina mehnat kayfiyatini ko'targanini mamnunlik bilan ta'kidlagan xodim qadagan niholarning ertaga azim daraxtga aylanishiga qattiq ishonadi. Anchadan buyon bunaqa mehnat bilan shug'ullanmagandim, to'g'risini aytsam, ko'p qavatli uylarda yashaganimiz uchunmi? Boshida kelgan paytimizda ozgina tortinib turdik. Har bitta mehnat qilganimizdan zavqlanyapman-da. Ertaga mana shu daraxtlarimiz meva qilganda yo mana bu ekkan gullarimiz ochilganini ko'rsak, o'zimiz xursand bo'lamiz-da bu narsadan. Viloyat adliya boshqarmasi tomonidan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida adliya bog'ining tashkil etilishi tizimdagi barcha xodimlarni uyushqoqlikka undamasdan qolmadi. Kimdir egat oldi, kimdir ko'chat qadadi. Ko'chatlarni sug'orish xotin-qizlardan ortmadi. Qarshi tumanining Chaman mahallasi hududidan ajratilgan 50 sotiq yer maydoni qisqa fursatlarda adliya bog'iga aylandi. Keltirilgan gul va daraxt ko'chatlari tartib bilan qadaldi. Jamoaning kayfiyati juda ham yaxshi. Mana shu tadbir bahona bir-birlari bilan o'sha yaqindan yana suhbatlashib, yaqindan tanishib, juda ko'tarinki ruhda tashkil etilyapti. Bunda eng birinchi navbatda mana shu xodimlarning o'zini nima deydi bir madaniy xordiq olishi oz bo'lsa-da o'sha jismoniy mehnat bilan shug'ullanishi ham yo'lga qo'yilyapti. O'tkazilgan tadbirda bog' hududiga 2000 dan ortiq atirgul, 2000 dan ortiq mevali va manzarali ko'chatlar ekilib, ular parvarishiga mas'ullar belgilab olindi. Mehnatkor jamoa bugun ekilgan bir dona nihol ertaga katta daraxtga aylanishini, uning soyasi va mevasidan katta yo kichik birdek bahramand bo'lishi, muhimi buning ortidan olayotgan nafasimiz musaffoligi ta'minlanishini his qilgan holda bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilishdi.